2007 o'rtoqlar, qaymoq rangda Nexa 1 avtomobil. Yili 2007. Suyaklar qanaqa? Udar yo'qmi ichkariga? Kalta yo'q. Polni bir marta kraska bo'lgan. Qancha dedingiz yurgan? 88 ming yurgan-a? Hisob ma'lumot. Bular ochilmagan-a? Motor ochiqsiz. Son stram bilan. Assalomu alaykum, Jahongir Rus kanalining hurmatli obunachilari hamda aziz yurtdoshlar, kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan har doimgidek Jahongir. Do'stlar, hozir Chiroqchi Mosh bozoridamiz. Bugungi cheklovimiz 7 iyul 2021 yil haftaning chorshanba kuni. Yangi narxlarni chiqarib tanishtirish harakat qilamiz. Egalar ruxsat bergan mashinalarni siyobga tushirib qo'ydim. Kanalda yangi bo'lib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Kanalga obuna bo'lib qo'yish uchun ekran pastida o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmachasi bor. Shuni bir marta bosib qo'ysangiz, obuna bo'lasiz. Biz qo'yib borayotgan videolarni birinchilardan ko'rish imkoniyatiga bo'lasiz. Ekranga qulayroq joylashib olgan bo'lsangiz, biz videoni boshladik. Qani, ketdik do'stlar. 2007 o'rtoqlar, qaymoq rangda Nexa 1 avtomobil. Yili 2007, tumanli faralari ham bor, mashinalar ishlaydi. Kraska qanday aka mashinaga? Kraskasi pitnachalari bor. Mayda chirib pitna. Oldi arqa butun kalta yo'q-a mashina. Toza. Arqalar vabshima top-toza. Umuman bir tomchi kraska yo'q. Bir tomchi kraska yo'q. Oldi kirlochasi, pitnachasi bor. Oldi kirlolarga bor. Kalta yo'q. Berkalari bu teskari qo'ygan ekan. 2007 1.5 donus motorda turibdi. Yoqilg'isi metan. 5 kondisioner gidravlik o'rtoqlar. Motor qadoqi qanday aka mashinaga? Tayyor ha? Motor qilingan, tayyor. Balonlar yangi turibdi o'rtoqlar. Kalpe. Salon ichini ko'rsatadigan bo'lsak, super salonda. Polik yo'q, rezina tashargan. Chexollari bor, bar. Pioner magnitofon. 262 ming yuribdi mashina. Yon pardalari bor endi. Aka mashinaga nechta so'rayapsiz? 48. Toptuza aka. 48 kam bor. Bozor necha so'radi aka? Bozor 44 ko'rdi. 44 ko'rdi. Bu 100 talik a? Temir. Qaylar shunka bormi deyman? Ber shunkalar bor. Holat endi sal zay ko'tarmasligi uchun bu. Shunka qo'ygansiz. Bu orqasi tarafini oling. Mana bu yerlar ochib qo'ygan, tayyor, top toza. Tekshirib ko'rib olaverar kim bo'lsa ham. Qanchaga bermadim dedingiz aka? 44 bermadim. 44 bermadingiz. 45 berib yuborasizmi aka tangaga? Batrisingizlarni beraman. Kanalimizdan chiqsa xudo xolasa. 45 bitadi. Variant barter aka? Yo'q, naqd pulga. Naqd pulga. Telefon nomeringiz aka? 90lik 870 9977 bemalol telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin o'rtoqlar. O'rtoqlar, ko'rib turganimiz 1988-yilda ishlab chiqarilgan 06 avtomobil. Bu polni kraska bo'lgan aka. Suyaklar qanaqa? Udar yo'qmi chiqariga? Kalta yo'q. Polni bir marta kraska bo'lgan. Chiroyli rang ekan rangi. Bu karburatori motor. 11 motor. 11 motori. Gaz propan qo'yilgan. Kamchilik yo'q. Ana bu Jahongir Uzga aka YouTube'ga. Polik rezin, chexol tayyor. Aka nech pul so'rayapsiz mashina? 20 kami bor. Bu ochiqmi aka? 20 million so'm kami bor. Bozor necha so'radi aka? 17 ga bermay turibsizmi? Yo'q. Propan. Yo'q. 18 ketadimi aka? Yo'q, 17 yarim ham ketadimi? 18. 18 oxiri variant bunda bo'lib berishlar bormi aka? Yarmini berib qolgan kerak bo'lsa. Naqdiga faqat. Telefon nomeringiz? 91lik 216 79 30. Mana shu nomerlarga o'rtoqlar telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin bemalol. 2009 o'rtoqlar Nexa 2 avtomobil.
Yili 2009 stalni rangda turibdi ko'rib turganlaringizdek. Aka kraska qanday mashinaga? Javob, top toza mana kraskalar. Javob, mashinada tumanli faralar yo'q. Qancha dedingiz yurgan? 88 ming yurgan. Hisob ma'lumot. Bular ochilmagan-a? Motor ochiqsiz. Son strambler. Xo'p, bir boshdan ko'rsatamiz. Berkalar 2009 son strambler. Yoqilg'isi metan. Delco akkumulyator. Bu ham yangimi deyman. Gidravlika. Bu ham top toza. Bu ham zavod bo'lsa kerak-a? Ochilmagan. Balon kecha qo'yilgan. Kecha qo'yilgan mana gullar bilan turibdi. Yangi. Mashina. Mana bu o'ynashingizgina ruchnoy. Polik yo'q, rezina tashlangan. Yurgani 88 ming. Magnitofonlar radnoy. Sidyanalar salfanda turibdi. Ochiq ekan. Bo'ldi, bu ochiq, ochilgan. Ma'lum bo'lamiz. Taglar, top toza o'rtoq. Aka, mashinaga necha pul so'rayapsiz? 65 so'rayapmiz. 60 savdo bo'ldi. 65 so'rab turibsiz, 60 ga bermadingizmi? Yo'q, savdo bo'ldi. Savdo bo'ldi, ha? 60 ga ushlab turibdi. Qarshi nima mashinasi? 60 ga biror nima qo'ysa ketaman, aka. Xudo xolasa. Telefon qilaversa batafsil. Varant bartirsiz, aka. Naqdiga faqat. Naqdiga faqat. Telefon nomeringiz? 93lik. 152 47 77. O'rtoqlar telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin bemalol. 2016 o'rtoqlar Nexa 2 avtomobil ko'rib turganlaringizdek, oq rangda. Mashina tuman faralari bor. Yil 2016. Kraska qanaqa ekan mashinaga? Tozami? Bir tomchi yo'g'i. Kraska toza. Motor qismini ko'rsatib ketamiz. Gibrid motor, ekonomizer yoqilg'isi metan. Kondisioner, Delco akkumulyator. Ha, chaqon guruz. Gidravlika. Qancha yurdi aka? 114 ming. Ochilganmi yo'q? Qolib bir kalitga qo'yilgan. Bir marta ochilgan, ha? Xo'p. Balonlar yangi turibdi. Salon ichki holatlar mana bu tomon koja, ashkalar urushnoy, mashinatgan polik yo'q, rezina tashab qo'yilgan, sirena salafanda. Qilishga ketadi, avto sistemasiga yurganlar bo'y aytib o'tdik, bu pultlari bor, mechanik. Video registrator. Shunkalar bormi aka o'sha? Polnimi? Tomigacha bo'lgan. Mana bu orqa laboylar tonirovka. Charm xo balonlar ekan. Aka, necha pul so'rayapsiz mashinaga? 6800. Bularni aytavering aka. Xudo xolasa chiqsa baraka topsin. Bozor necha qildi? 6300 ga bermadingiz, ha? 6.5 ko'nglingiz bor dangalik. Xudo xolasa. Telefon nomeringiz? 90lik 001 0259. Variant bartirsiz aka. Naqdiga. O'rtoqlar 6.5 ga savdosi bor. Telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin bemalol. Qayerda ketdingiz? Mashin? Qayerda mashinasi? Chiroqchiniki. Xo'p. 2007 Nexa 1 avtomobil o'rtoqlar. Ko'ramiz bir qator o'tkazmasdan. Mashinada tumanli faralar bor. Kraskasi bitta joyda bor ekan, hozir ko'rsatamiz o'rtoqlar. Qolgan joyi top toza. Faqat mana shu qacha bo'lgan kraska kirloni uchib 1.5 qarshi joyida kraskasi bor. Qolgan joyi toza aka, yusuf. Top toza. Motor qismini ko'rsatadigan bo'lsak, berkalar 2007 son strambler. Benzinmi aka bu? Gaz yo'q. Gaz qo'yilmagan, ha? Gidravlika, bez konditsioner. Qancha? 207 ming. Bir marta bo'lgan? Motormi? Ha. Motor ochilgan. Ochilgan yo'q, ha? Yo'q, yo'q. Motorlar ochilmagan o'rtoqlar. Mashin qayerdik aka? Samarqand mashinasi. Super salon. Polik yo'q, rezina tashalgan. Barimiz yo'q ekan, magnitofonlar almashtirilgan. 207 ming.
Açık ekan. Ko'ralik qantaylarim qanaqa? Nima gaplar ekan? Taylar sumkacha sumka qilingan ekan, ozroq joyi. Mashinaga gaz qo'yilmagan ekan, qiz. Yo, qo'yilgan bireyman. Aka bunga qani egasi? Aka bunga gaz qo'yib olib tashlanganmi deyman? Propan qo'yilgan bireyman, bir oycha. Bir oylab propanda yurgan. Birocha. Nech pulladingiz buni? 56. 56. Bozorchi? Bozor 50 chiqdi. 53 ga bermadingiz. 55 sotaman. 55 oxiri. Variant barterchagi? Variantga ham ishonchli odam bo'lsa, ishonchli odam bo'lsa gaplashaverasiz. Telefon nomeringiz aka? 93lik 691 0041. 0041. O'rtoqlar telefon qilib savdolasha olishlaringiz mumkin bemalol. 2004 o'rtoqlar Nexia 1 avtomobil ko'rib turganlaringiz stalno rangda turibdi. Kraska toza, bir tomchi yo'q. Gap yo'q mana. Bir tomchi yo'q. Tumanli faralar bor mashinada. 2004 berkalar, son stram bo'lar, konditsioner, gidravlika, metani bor ekan, ha? Qancha yurdagi? Qancha yurdi mandan? 20 metr. Ha, motor ochilganmi yo'qmi aka? Ha, motor ochiqsiz. Ochiqsiz, ha? Javob. Balonlar holati yaxshi, kalpaklar taqib qo'yilgan. 400 ming yurgan motor bo'lmagan. Bo'lgan deyoring aka. Bo'lgan. Polik yo'q, rezinlar tashalgan. Chexollar tayyor, bar yo'q. Magnitofon almashtirilgan. 435 ming. Ochiq aka. Kimga bu ana qaysi ana o'yda? 6 ming. Yo, YouTube. Jahongir o'zi. Jahongir o'zi. Buni kecha ko'rdim, Jahongir. Tak, temir meta mana bu. Aka nech pul so'rayapsizlar mashinaga? 55. 55, ha? Bozor nech qildi? Bozor. Bozor 49 qilishdi. 49 ga bermadingiz. 50 bera olasiz. 50 naqdiga beramiz. Naqdiga 50. Variant barterlarchi? Yo'q, narsa yo'q. Faqat naqdiga. Telefon nomeringiz aka? 90lik. 90lik 722 752 722. Ha, 722 0592. 0592. Qayerdik aka? Qarabog'. Qarabog'. O'rtoqlar mana shu nomerga telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin.